Tuzukmisan? Temur, mashina o'zingnikimi? Ha? Bitta hayda yoshda maza qilib. E, seni права ng yo'q-ku. Права si yo'q bolalar haqida. Assalomu E, alaykum. va alaykum assalom, qalaysan? Hozir nima men bilan ko'rishmadi bu bola? Yo'q, qo'lingni tushir. Bular faqat права si bolalar bilan salomlashadi. Siz xafa bo'lmang, e? Hali kuni shunaqa ish bo'lsa, Temur. Endi siz kulmasdan, sizni права ngiz bilan qora bayringiz bor, to'g'rimi? Voy, moqiz вообще chiroyli ekan. U men bilan gaplashamikan? Tishlab turgani права. Seni права ng yo'q-ku. Toshdan olaman, oyligim chiqib olsa yaqinda. Qara, oyliging ham shartnomang bitta joyga olib boraman seni. Meni hozir to'lashga pulim yo'q, oshna. Ve hara, kim sendan pul so'rayapti? Bularda 3 xil to'lov turi mavjud. Eng muhimi, boshlang'ich to'lov qilmasdan права ga o'qishni boshlasang bo'ladi. Bo'ldi. Qanaqa qilib bularga aloqaga chiqsam bo'ladi? Mana shu nomerga telefon qilasiz. Eng muhimi, Temur 19 promokodini aytsanglar, sizlarga chegirma qilib berishadi. Sen ham shundan foydalangin. Imkonda imkoniyatda.